Vai explodir no paredão. Olha que menina louca, olha que mulher agressiva. Sizni qo'porayotgan odam keldi. 15 yil o'tirib chiqqan. Leblon ko'pyimizdan. Yo, bana bekizik chiqib kelibdi-ku bu. Kim bu erkak? Maktabga 100 metrga necha sekundga yugurgansan? 15. Yo, ushlab oladi sani, qoch. Ha? Assalomu alaykum. Qani akajonim, yaxshi? Shu yerda qamatgansiz, a? Hazillashyapti-da. Qalay, zo'rmi? Yaxshimi, tinchmi? Yaxshi keldingizmi? Ha, bir dam olib keldik. Tailand, Dubay qayerni? Bilmaydi. Ey, shu. Qorning ochmi? Och. Bor, hozir og'zingga chichib beraman, to'yib qolasan. Ha, yo'q, harbidan. Yo'q. Ey, mana bu jonon kim? Yo'q, erkak kishi bu, g'aybi. Ha, erkak kishi nima uchun soch uzun buni? Hozir g'aybi, man senga necha marta aytganman, mana soching pasaytirib yur deb, bir kun jabr bo'ladi soching. Hech nima bo'lmaydi, jabr pabr bo'lmaydi boshimga. Bular haqiqiymi hammasi? Ey, mana qara. Yana bir marta menga qo'lingni teqizsang, umringni oxirigacha qaysi gapni ko'p eshitasan, bilasanmi? Yo'q. Nogironga qizimizni bera olmaymiz degan gapni ko'p eshitasan. Yo'qol, ko'zim ko'rinma. Pupsikcha hazillashik. Ey, Dadangda nima bo'ladi? Shu boshidagi sochi boshiga emas, ko'taga jabr bo'layotgan. Мой кайф заработан потом и кровью.